Rizq masalasiga kelganda, bizi aqidamizda rizqni Alloh taolo yaratadi, xalq qiladi. Butun mavjudotni rizqini Alloh taolo yaratadi. O'zi yaratgan narsalarini gultoji, o'zining yer yuzidagi o'rinbosari inson zotini rizqini ham Alloh taolo yaratadi. Toshni tagida ko'zga ko'rinmay o'rmalab ketayotgan qumursqa degani chumolining kichkinasi. O'shini rizqini ham Alloh yaratadi. Ikkovini orasidagi nima bo'lsa, hammasini rizqini Alloh yaratgan. Demak, inson o'zimni rizqimni o'zim yarataman desa, u yolg'onchi bo'ladi. Allohga sheriklikni da'vo qilayotgan bo'ladi. Rizqni Alloh yaratadi. Har bir mo'min musulmon inson shunga sobit aqidada bo'lishi kerak.